Assalomu alaykum hurmatli kanalimiz a'zolari. Mana yana qisqa muddatli tanaffusdan so'ng sizlar bilan bloger 00. Mana yana sizlarga navbatdagi hikoyamizni taqdim etamiz. Hikoyani boshlashdan oldin esa har doimgidek eslatib o'tamiz. Ushbu hikoyani 18 yoshga to'lmaganlar, homilador ayollar, yuragi bo'shlar va umuman hikoyadan qo'rqadiganlar ushbu hikoyani eshitishi taqiqlanadi. Agar hikoyadan so'ng o'zingizni qandaydir o'zgarishlar sezsangiz, muallif javobgarlikni o'z bo'yniga olmaydi. Agar tayyor bo'lsangiz, unda biz boshladik. Oyijon, yomon tush ko'rdim. Qo'rqib ketyapman. Iltimos, meni yolg'iz qoldirmang. Alisani bu gaplarni eshitgan onasi unga tushuntira boshladi. Qizalog'im, qo'rqma, shunchaki tush bu. Hammada bo'lib turadi. Bu uyda qo'rqinchli hech narsa yo'q. Qo'rqma qizim. Anna qizini xonada yolg'iz qoldirdi. Alisa bir o'zi yolg'iz qorong'u xonada. U turgan xona oynasi tashqariga qaragan edi. Ikkinchi qavatda joylashgan. Alisa kechadan beri dahshatli tushlar ko'ra boshlagan edi. Qo'rqinchli bir ayol unga ko'p ko'rinar edi. Mana bu tun ham nima bo'lishini hech kim bilmaydi. Kuz oylari, oxirgi noyabr oylari edi. Havo esa sovuq. Tashqarida shamolning ovozi gumburlab eshitilib turar edi. Tungi soat 22:30. Alisani onasi o'z xonasida uxlab yotardi. Qizaloqqa yoshi 12 bo'lsa ham kallasi yaxshi ishlardi. Xuddi kattalardek fikrlardi. Xullas tun, Alisa uyquga ketdi. Bir payt shamolda ochilgan oyna ovozidan qiz cho'chib uyg'onib ketdi. U rostdan ham dahshatli edi. Qiz oynani berkitish uchun deraza oldiga yaqinlashdi va derazani yopmoqchi bo'ldi. Shunda oynadan bir ayolning aksi ko'rindi. Dahshatli ko'zlarini to'sgan sochlari berkitib turar edi. U qizga tikilib turar edi. Qiz qo'rqganidan baqirib yubordi. Bu nimasi? U oynaga qaraganda endi haligi ayol yo'q edi. Alisa oynani berkitdi-da o'rniga borib yotdi. Yopinchig'ini boshigacha tortib yopib oldi. Bir payt xonada turgan shkaf nimagadir qimirlay boshladi. Xichirlab shkaf eshigi ochildi. Qiz esa asta shkaf tomonga qaradi. Shkaf eshigi qiya ochilib qolgan edi. Qiz xonani har bir burchaklariga alang-alang qarab tekshira boshladi. Va u yana shkafga qaradi. Endi eshik berk edi. Qiz haligi shkafga qarab turardi. Shunda eshik yana g'ichirlab ochila boshladi. Qiz qo'rqqanidan titrab qoldi. Tun bo'lsa vahima battar oshardi. Haligi shkaf eshigi ochildi. Va birinchi bo'lib shkafdan ayol kishining qo'li ko'rindi. Dahshat. Alisa qo'rqqanidan yopinchig'ini boshigacha tortib yopib oldi va shkaf tomonga qaradi. Asta yopinchig'idan mo'ralab turardi. Shkafdan bir ayol chiqib kelardi. Tun bo'lsa u bu xonada nima qilishi mumkin? U kim? Jajji qizaloq shokda edi. Haligi oq ko'ylak kiyib olgan, sochlari to'zg'igan ayol Alisa tomonga yurib kelardi. Alisa qo'rqqanidan ko'zlarini qattiq yumib oldi. Shunda yopinchig'ini Alisaning ustidan qattiq kuch bilan kimdir tortib oldi. Qizcha ko'zlarini ochdi. Xonada hech kim yo'q edi. Dahshat, bu tushmi yoki o'ngim? Qiz ikkilanib qoldi. Shu payt qizaloq yotgan krovat tagida kimdir harakatlana boshladi. Qizaloq esa qo'rqa boshladi. Birinchi bo'lib qo'l chiqdi va qo'rqinchli tana. Qiz jim edi. Qo'rquv yo'la kusatib turishdan boshqa chorasi qolmagan edi. Krovat tagidan haligi xunuk dahshatli ayol chiqib kela boshladi. Salom qizim. Qizcha qo'rqqanidan nima deyishni ham bilmasdi.
siz kimsiz? Sizga nima kerak? Shunda haligi ayol qizga qaradi-da, menga joning kerak deb ko'rinishi o'zgardi. Dahshatli yuzli maxluq ko'rinishida edi. Qiz baqirgancha xonadan qochishga urindi. U eshik oldiga yetib kelganida eshik qattiq berkilib qoldi va qulflanib qoldi. Bu haqiqiy tunda qo'rquv edi. Qiz qo'rqqanidan qattiq baqirib oyisini chaqirardi. Oyijon, oyijon yordam bering. Menga yordam bering oyijon. Shunda qiz cho'chib uyg'onib ketdi. Xayriyat, bu qo'rqinchli tush ekan. Qiz hech narsaga tushunmas edi. Xuddi hayotda bo'lgandek edi bu narsalar. Hozir tun edi-yu, endi esa tong yotdi. Bu dahshatli tushdan qizni o'ziga kelishi qiyin bo'ldi. Oyisiga yana ertalabdan arz qila boshladi. Anna qiziga ishonmas edi. Atay qilyapti deb o'ylardi. Ular kichik hovlida turishardi. Alisaning ota-onasi ajrashib ketgan edi. U onasi Anna bilan yashardi. Xullas qizaloqning gapiga onasi ishonmadi. Bu gaplarni menga boshqa gapirma deb qizini ranjitdi. Alisa esa yig'lab-yig'lab maktabga jo'nadi. Dars paytida ham haligi ayolni ko'rinishini o'ylab qo'rqardi. U qizni miyasiga o'rnashib qolgan qo'rqinchli xayollar edi. Qiz bugungi kunni ham o'tkazib uyga qaytdi. Uyga borsa uy o'sha holda turar edi. Onasi Anna ishdan hali kelmagan edi. Annaning ish vaqti 17:00 gacha edi. Yana 4 soat bor oyim kelishiga deb Aliza ovqatlanib uy ishlarini qilla boshladi. U qo'shiqni baland qilib uylarni yig'ishtira boshladi. Qo'shiq baland edi. Bir payt kimningdir kulgisi eshitila boshladi. Aliza qo'shiqni pasaytirdi va quloq soldi. Atrof esa jimjit. Yana qo'shiq ovozini balandlatib ishlarida davom etdi. Shunda radio to'lqinlari o'zgarib shirinlagan ovoz kela boshladi. Alisa radioga qarab qoldi. Radio quloqlari o'z-o'zidan aylana boshladi. To'lqinlarga o'tar, tinmasdan shovqin qilardi. Qiz qo'rqib ketdi. Dahshat, shunda radio tinchib qoldi. Va beo'xshov kulgi ovozi yangray boshladi. Qiz qo'rqqanidan yugurib hovli tashqarisiga chiqib ketdi. Atrof yorug', soat 2lar atrofida edi. Qiz 5gacha hovli tashqarisida onasini ishdan kelishini kutdi. Va nihoyat Anna keldi. "Salom oyijon, yaxshi keldingizmi? Bering menga." Alisa oyisining qo'lidagi narsalarini oldi. Ular ichkariga kirishdi. Yaxshimisan qizim? Yaxshi o'qib keldingmi? Ha, rahmat oyijon, yaxshiman. Ular kechki ovqatga tayyorgarlik ko'ra boshladi. Ona va qiz oshxonada suhbat qurishardi. Ular kechki ovqatni tayyorlab birga tanovul qilishdi. Ovqatlanib bo'lgach esa Alisa oyisi Annaga xayrli tun tilab xonasiga kirib ketdi. Tungi soat 23:00. Hamma shirin uyquda edi. Shu qatorda qahramonimiz qizcha Alisa ham o'z xonasida uxlab yotardi. Birdan xonada kimningdir qadam tovushlari eshitila boshladi. Xuddi xonada kimdir yurayotgandek edi. Alisa juda sezgir, hushyor qiz bo'lgani uchun ko'zlarini ochdi. Rostdan ham xonada kimdir bor edi. Bu o'sha haligi tushidagi ayol. U yana meni xonamda, yana men bilan edi. Alisa qo'rqa boshladi. Ayol esa u yoqdan bu yoqqa yurardi. Ayol to'xtamadi. Alisa, men bilan birga o'ynaysanmi deb aytardi. Sen uxlaganing yo'q, men bilib turibman. Dahshat, bu nimasi? U qayerdan bildi men uxlamaganimni? Alisa qo'rquvdan muzlab qoldi. Shunda uni ustidan yopinchiqni kimdir tortib oldi. Bu o'sha ayol edi.
Alisa atrofga alanglagancha qaradi. Hech kim yo'q. Boyagi ayol qayoqqadir g'oyib bo'lgan edi. Shunda tashqari hovlidan ovoz kela boshladi. Alisa tashqariga chiq. Birga qanchalay uchamiz. Alisa qaltiragancha sekin deraza oldiga bordi. Va oynadan tashqariga nazar soldi. Tashqarida temir xalanchakda bir ayol chayqalgancha o'tirardi. Dahshat, bu arvoh, bu la'natlangan uy arvohi. Nega u bunday qilyapti? Alisa ortiga o'girildi. Dahshat. Haligi ayol dahshatli ko'rinishda Alisaga qarab turar edi. Men seni o'ldiraman deya u Alisani bo'g'ib boshladi. Alisa qo'rqqanidan qattiq baqirib yubordi va uyg'onib ketdi. Soat 3:20. U yomon tush ko'rdi. Xona qorong'u va sokin, suv quygandek jimjit edi. Alisa stol ustida turgan stakandagi suvni ichib oldi va o'rnidan turib deraza oldiga keldi. Tashqariga xanchalakka qaradi. Tashqaridagi xanchalak esa o'zidan o'zi chayqalar edi. Oyijon, nega menga ishonmaysiz? Alisa, yana boshladingmi beyman cho'pchaklaringni? Yo'q, voyi, men rost aytayapman. Aldayotganim yo'q, nega ishonmaysiz menga? Ko'p gapirma, bo'ldi qil. Maktabingga kech qolasan, men ham ishimga borishim kerak. Anna qizini gaplariga ishonmasdi. U shunchaki aldayapti deb o'ylardi. Anna ishga ketdi, Alisa ham maktabga chiqib ketdi. Maktabda Alisa haligi ayolni ko'rdi va qo'rqib ketdi. U matematika o'qituvchisi shundoq orqasida Alisaga qarab turar edi. Ha, Alis, tinchlikmi? Nima bo'ldi? Iblisni ko'rgandeksan, deb gapira boshladi matematika o'qituvchisi. Alisa esa dovdirab qoldi. Yo'q, yo'q, o'zim shunchaki. Ha, kechagi vazifalarni tayyorladingmi? Ustoz, kechiring, esimdan chiqib qolibdi. Juda ham yomon tarafga o'zgaryapsan sen qiz. Ertaga hammasini tayyorlab kel. Xo'p, bo'ladi ustoz. U kuni bo'yi darsda o'tirib haligi ayolni o'ylardi. Uni qo'rqinchli yuzlari ko'z oldidan ketmas edi. Shu sababli unga aytilgan darslar ham quloqiga kirmas edi. Soat millar aylanib dars ham tugashga keldi. Ertaga hamma uyga berilgan vazifalarni tayyorlab kelasan. Alisa ustozi bilan xayrlashib sinfdan chiqib ketdi. U uyiga qarab keta boshladi. Yo'l bo'yi u quloqchinda qo'shiq eshitib ketdi va uyiga keldi. Uyda onasi ishdan kelguncha uy ishlarini qilishga tushdi. Uy sokin. Bugun nimagadir Alisaning kayfiyati yaxshi edi. Atrof tinch va hech qanday ovozlar, arvohlar ko'rinmas edi. Lekin bu xursandchilik uzoqqa bormadi. Narigi xonalarning birida qadam tovushlari eshitila boshladi. Alisa seskanib ketdi. Kim bo'ldi bu? Alisa, bu yoqqa kel. Men bu yerdaman. Xonalardan biridan ovoz kela boshladi. Kimdir u yoqdan bu yoqqa yugurib o'tar edi. Alisa esa juda ham qo'rqib ketdi. Alisa qo'rqqanidan yana uydan chiqib ketdi. U har doimgidek yana hovli tashqarisida oyisini ishdan kelishini kuta boshladi. U anna kelguncha uyga kirmaydi. Tashqarida kutardi. Mana va nihoyat anna ham keldi. Oyijon, keldingizmi? Ha, qizalog'im, yaxshimisan? Oyijon, uyimizda kimdir bor, menga ishoning. Annaning kayfiyati buzildi. Sen atay qilyapsan-a, qizim? Yo'q, oyi, yo'q, men rostdan gapiryapman. Anna qiziga baribir ishonmasdi. Uyiga kirib ketdi. Ular har doimgidek birga ovqatlanishdi. Bugun negadir Anna ham, Alisa ham suhbatlashmadilar. Alisa ovqatini chalayib stoldan turib xonasiga kirib ketdi.
Oyim menga ishonmayaptilar. Men ularga hammasini isbotlab beraman hali. Alisa qo'l telefonini kamerasini yoqib stol ustiga qo'yib qo'ydi. Kamera esa yoza boshladi. Alisa uyquga ketdi. Tungi soat 23:00. Tashqaridagi sovuq shamol derazadagi pardalarni ko'tarib yubordi. Derazani qarsillab ochilgani Alisani uyg'otib yubordi. Stolda turgan kichik telefon kamerasi ichkaridagi holatlarni yozib turardi. Alisa xonani har doimgidek alanglab qaradi. U juda ham qo'rqardi. Xonadagi qandil qimirlay boshladi. Alisa esa tepaga qaradi va dahshatga tushdi. Tepadagi kichik qandilda osilib turgan haligi ayolni ko'rib qo'rqganidan qattiq baqirib yubordi va xonadan yugurib chiqib ketdi. Alisa zinadan shoshilib tushayotganda uni oyog'idan kimdir ushlab qoldi. Alisa pastga dumalab yiqilib tushdi va hushini yo'qotdi. Ertasiga Alisa ko'zlarini kasalxonada ochdi. Uni oldida Anna ko'zlarida yosh bilan yig'lab o'tirar edi. Oyijon, qizim, qizalog'im, kechir meni, senga ishonmaganim uchun. Meni kechir qizim. Seni bu ahvolga tushishingga men sababchiman. Meni kechir qizim. Unday demang oyijon. Sizni yaxshi ko'raman. Anna qizi bilan kasalxonada 3 kun qoldi va qizi Alisa tuzalgach ular boshqa uyga ko'chib o'tishdi. Bu yangi uyda Alisaga hech narsa ko'rinmas edi. E'tiboringiz uchun rahmat. Sizlar bilan bloger 0300 bo'ldi.